Ana bu ayetten keyin Alloh subhanahu va taolo aytadiki, jamiyatda oilasiz erkak va ayollarni uylab qo'yinglar. Hatto u vaqtlarda qul cho'rilar bo'lgan, qul cho'rilarni ham uylab qo'yinglar hatto. Qul cho'rilar odatda oldingi jamiyatlarda qul cho'rini uylashmagan. Uylab bola chaqa qildirishmagan, shu bir umr faqat xizmatkor robotni singari ishlatishgan. Cho'rini ham qulni ham. Islom esa yo'q, ularda ham haq bor uylanish. Ular ham rag'bati bor inson. Ularni uylab joylab qo'yinglar deb buyurgan. Shuning uchun Rasululloh akram alayhisolatu vasallam qul cho'rilarni bir-biriga nikohlaganlar. Mana Umayman roziyallohu anhuni Zayd ibn Sobitga nikohlab qo'yganlar. Ha, ikkalasi ham ozod bo'lgan, qullikdan ozod bo'lgan insonlar. Va agar ular faqirlikdan qo'rqsa o'sha qul cho'rilar yoki boshqa uylanmoqchi, turmushga chiqmoqchi bo'lganlar. Qo'rqmasdan to'yini qilsin, nikohini qilsin. Fasawfa yughniikumullohu min fadlihi. Alloh o'z fazlidan ularni boy qiladi. Shuning uchun uylansang boy bo'lasan deyiladi. Turmushga chiqsang boy bo'lasan. Nega desa, bir kishilik ovqat endi ikki kishiga yetadi. İki kişilik ovqat üç kishiga farzand tug'ilsa, Alloh baraka beradi. Va bizning musulmoncha e'tiqodimiz mana shu. Uylansam ola hurjun tushadi deb gapirib qo'yamiz gohida. Lekin baribir oila bu sunnat va inshaalloh baraka beradi degan e'tiqod bilan erkaklar uylanadi hozir. To'g'rimi? Haqiqatan baraka kirib ketadi. Hali bo'ydan bola bitta non tovib olib yotgan edi, damdoli. Endi xotinni baqish kerak, ko'proq harakat qiladi. Ko'proq ishlaydi, Alloh barakasini yetkazadi. U vaqtlarda cho'rilarni nafaqat haligi nikohdan qaytarish. Nikohdan qaytarishdan asosiy maqsadi jamiyatlarda shunaqa bo'lganki, cho'rilarni zinoga majburlab pul topishgan. Hozirgi odam savdosini qilishyapti-ku, u tushini hozir ham qilishyapti. Hozir biz astagfirullah deb yoqamiz ushayapmiz. Lekin u tushishni o'zimizkilar qilyapti hozir. U vaqtda ochiqchasiga qilgan. Hozirgilar aldab qilyapti, senga zo'r ish bor deyapti, pasportini olib borib sotib olyapti. Majburlayapti. Mana bu narsalar Alloh subhanahu va taolo nihoyatda og'ir gunoh ekanini keyingi oyatlarda Alloh o'zi ta'kidlaydi. Lekin ayol agar majburlansa, ularni Alloh kechiradi deydi, qarang. Agar ayol haqiqatan majburlangan bo'lsa, Alloh unda o'zida xohish yo'q edi-ku. Alloh istasa uni gunohini kechiradi.